biz odamlarni yaxshilikka chaqirib ezgulikka chaqirishligimizda yomonlikdan qaytarishligimizda xolis olloh uchun bo'lishi kerak abulay samarqandda o'rgatadilarki kitoblarida agar siz biror bir kishini yaxshilikka chaqirib gunohdan qaytaradigan bo'lsangiz yolg'iz o'ziga gapiring deydi yolg'iz o'ziga deydi agar qaytmasa boshqa chora keyin ko'riladi aytilishi kerak bitta odamni o'ziga aytishlik do'stlik lekin ko'pchilikni ichida oshkor qilishlik u odamni sharmanda qilishlik bo'lib qoladi izzayi mo'min harom bo'lib qoladi shu nuqtai nazardan amr ma'ruf nahiy munkar qilamiz odamlarni yaxshilikka ezgulikka chaqirganimizda juda ham hushyor bo'lishligimiz insonlarni qalbiga ozor bermasligimiz bu ayniqsa biz ahli ilmlar mana bu meros qilib olingan mikrofon bugungi kunda minbar desak bu minbar bu xutbadan hech qachon o'zimizni shaxsiyatimiz uchun foydalanmasligimiz kerak man alohida bir buyruq ham chiqardim butun respublika imomlariga minbarda turib shaxslarni nomini aytib gapirmaslik shaxsiyatga tegmaslik ma'lum bir makonni ushlab bir hududni ushlab shu hudud nisbatan salbiy gap aytmanglar degan buyrug'ini berdik buni qilmaganga chora ko'raman dedim nima uchun chunki bu ummatni tafriqaga olib keladi azizlar ummatni bir biriga dushman qiladi modomiki biz yaxshilikka chaqirar ekanmiz bizning yaxshiligimizga chaqirishimizdan yaxshilik bo'lsin yomonlik emas bizda shunaqa borki go'yoki amr maruf qilyapman deb turib oradagi qancha odamlarni qalbini og'ritishlik juda ko'p holatlarda payg'ambarimiz alayhissalotu vassalam ba'zi bir salbiy holatlarni ko'rib qolganlarida sahobalar orasida chiqib aytardilar palonchini pistonchi bir biri bilan bundoq bundoq munosabat bo'libdi deb aytmas edida fulan va fulan deb qoyardilar atini aytmasdan falonchi va pistonchilar hozir mana bunday holat bo'ldi masalan eng bitta tarixda bo'lgan voqea hozir esimga keldi rasulimiz alayhissalotu vassalamga laylatul qadr kechasi qachon bo'lgan bo'lishligi bildirilgan edi orzuku axir aziz bular bu qadr kechasini bilib olishlik bu Hayru min uali shahrku ming oydan yaxshiroq mana shuni qachon bo'lishini bildirgan edilar rasulimiz alayhi vasallam biluvdilar haligini bilib chiqib kelayotganda ikkita sahoba bir biri bilan janjallashib bir narsani tortishib turganiga to'g'ri kelib qoldi haligilarni ikkalasini murosaga keltirib chiqdilarda manga qadr kechasi qachonligi bildirilgan edi lekin kelayotsam fulan va fulan falonchilar janjallashib turgan ekan ularni murosaga keltirgunimcha olloh mandan uni unuttirdi dedi aslida unutishlikni olloh xohlagan chunki rasulimiz alayhi vassalamda unutishlik bo'lmaydi hech qachon agar olloh xohlagan narsasi turadi xohlamagan olinadi chunki o'shanga suyanib qolmaslik bo'lgan bu yerdagi nuqta bugun bugungi mavizamizdagi kerak bo'ladigan nuqtasi rasulimiz alayhilt vasallam mana shu ikkita sahobani ismini aytmadilar hozir shu yerda o'tirganlar ismini eshitganimizda hammamiz xohlaymizmi o'shalarga yomon ko'rardik palonchilar ekanda qarang shular sabab bo'lgan ekan deymiz ba'zan tarixda shunaqa ishlar bo'ladiki ularning ismlari aytilmaydi a biz esa ismini aytib agar aytsak shaxslarni aytib makonda aytib rasulimiz alayhisalotu vasallam shu darajada ehtiyot qilardilarki hech kimni qalbi og'rimaydigan qilib o'rgatardilar dinimizni osonlashtirishlikka o'rgatardilar osonlashtirish deganda mana shunaqa bezdirib qo'ymaslik yassiru va la tu'assiru, yengil qilinglar qiyinlashtirmanglar. Bashiru va la qiyinlashtirmanglaru odamlarga xursandchilik bashoratini beringlar nafrat qo'zg'atib qo'ymanglar qochirib qo'ymanglar dindan deyardilar shunaqa go'zal bir muomalalar qilishimiz kerak biz hech qachon gunoh qilayotgan odamni gunohiga rozi bo'lmagan holda u odamga nafrat qilmasdan gunohiga nafrat qilib tarbiya berish kerak abu dardor radhiyallohu anhu degan buyuk sahobi bir kuni ko'chada ketayotgundilar bir odamni odamlar o'rab olib haligini urib tepib azoblashayotgan ekan kelib ey bunaqa qilmanglar nima qilyapsizlar desa "Ey bu o'g'rilik qildi falon qildi piston qildi biz buni jazolayapmiz e bo'ldi bunaqa qilmanglar ajratib boshqa qilsa ular kelib ey abu dardir roziyallohu anhu siz, siz bundan nafratlanmaysizmi yomon ko'rmaysizmi deganda yo'q buni qilgan ishidan nafratlanaman o'zidan emas qilgan ishini yomon ko'raman o'zini emas sizlar buni o'zini yomon ko'ryapsizlar qilgan fe'lini yomon ko'ringlar mana shunaqa tartibda bo'lishi kerak ana o'shanda biz bir birimizni sevuvchi bo'lamiz bir birimizni yaxshi ko'ruvchi bo'lamiz